O'zbek xalqining ko'p asrlik tarixida xalqamali san'at turlari boy va rang-barang madaniy merosimizning eng ajoyib va ommaviy qismini tashkil etadi. O'zbek diyorida vujudga kelib gullab yashnagan san'at turlari bemisil va betakrorligi bilan dunyoga mashhurdir. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida biz xalqamali san'ati turlaridan biri bo'lgan kulolchilik xususida suhbatlashamiz. Ta'kidlab o'tilganidek, rassom o'z qalb qo'rini suratlarda ko'rsatsa, kulollar, hunarmandlar qalb qo'ri, ko'z nuri, qo'l mehnati bilan yasalgan buyumlar bilan qalbimizni rom etadi. O'zbekiston xalq ustasi, G'ijduvon kulollari 6-chi sulolasining vakili Alisher Narzullayev ustaxonasida bo'lar ekansiz, butun kulolchilik sohasining jozibasi ko'z o'ngingizda namoyon bo'ladi. Oddiy loydan shu qadar chiroyli san'at asari yaratilishi sizni hayratga soladi. Yurtimizda an'anaviy kulolchilik ko'p. Har bir shaharning o'z kulolchilik maktabi bor. Biroq bularning hammasi bir-biridan farq qiladi. G'ijduvon kulolchiligi g'ijduvon tuprog'idan bo'lishi kerak, deydi usta. Sopol shakllari. Undan keyin ishlatiladigan rangi bor. Keyin ishlatiladigan sir. Asosiy farqi ana shunda. Asosan g'ijduvon kulolchiligi naqshlarida 5 xil rang ishlatilishi kerak. Bu eski qadimiy uslub, sharqona uslub deydi buni. Ana shu narsa g'ijduvonda saqlanib qolgan. Siz aytganda haligi yashil rang, jigar rang, oq, xo'sh, ko'k rang qisman 12-15% to'q jigar rang yoki qora. Mana shu 5 xil rang albatta bo'lishi kerak har bir safolda. Bir e'tibor bersangiz, shu narsalar bu safolarimizda bor. Bu ranglarning hammasini g'ijduvonlik kulollar o'zlari tayyorlashadi. Aynan hozir boshqa zamonaviy ranglar ham bor. Bunday olib qaraganda 7 xil rang bo'lsa, har bir rang 10-12 xil ko'rinishga ega. Ana shu 5 xil rangning o'zi ham 7 xil rang asosida jilolanib turadi. Shu ranglardan foydalanib sopolga sir beriladi. Bu sir usta mehnatining mahsuli bo'lib hisoblanadi. Endi mana sopolni loy tayyorladik. Yasadik, shakl berdik, uni tarosh qildik. Xo'sh, gil berdik, naqsh qilib sirlab xumdongacha olib bordik. Xumdon jarayoni eng nozik. O'sha yerda usta o'sha xumdonning ichida pishib chiqadi o'sha. Aytaylik, xumdonimiz 18-20 soat davomida pishadi. Shu jarayon eng nozik jarayon. Chunki 1,5 oy, 2 oy, 3 oylik mehnatsiz mevasi o'sha xumdonda bilinadi. Eng nozik nima jarayon o'sha xumdon jarayoni. Bunday olganda nafaqat kulolchilikda, har bir hunarmandchilik sohasida ham xo'sh, mayda-chuyda degan narsa yo'q. Hammasi asosiy, hammasi. Kichkina ish bo'lsa ham, lekin o'sha narsa kerak. Ustaning bobo kelonlari usta Sharofiddin Chinnipaz bo'lgan. 1790-yilda tug'ilgan. Usta Sharofiddinning Chinnipaz deyilishiga sabab kulolchilikda yolg'on chinni degan gap bor. U sopolga shunday ishlov berganki, uni chinnidan ajratish qiyin bo'lgan. Shunday qilinganki, sopol xuddi chinnidek bo'lgan. Ustaning ishlarini ularning farzandlari, nevaralari davom ettirishyapti. Otam bilan bobom hamkorlikda ishlashgan. Bobom Osmon to'g'risida yana bir ajoyib gap bor. Tarix 41-yilda urush boshlanganda usta Usmon Umar bobom urushdan olib qolinadi. Urushga bormaydilar, bu kishini Samarqandga koshin burish restavratsiya ishlariga jalb qiladilar. Shu bilan urushga bormay o'sha Samarqandda shu koshinpazlik ham koshin burri
restorasyon işlerinde ancak 5-6 yıl hizmet kıladılar. Keyin babam yerden gelip Buxoroda bu işin devamı kıladılar. Endi 41 yılı otam 14 yaşlı yigitçe Rizvan'da bir acayip ustahana bölerdi. Otam 14 yaşlı yigitçe o şey ustahanaya baş bugünler. Baş bulup şu zamanı kulakçılığını devam ettirip babam gelip yana koşuluşup bir gelişip iş, umurlarını ahire geçer. 1961 yılı Rizvan'daki ahirgi ustahana buzup taşınladı. Bunga sabab metal idishlarining kirib kelishi bo'lgan. Shunday bo'lsa-da, G'ijduvonda Ibodulla Narzullayev va uning otasi mehnati tufayli 1975 yilgacha kulolchilik davom etadi. Ustoxona buzilgan paytlar edi. Rossiyadan yozuvchi Konstantin Simonov Buxoroga keladi. Ijodkor Simonov Buxoro davlat muzey qo'rxonasi ilmiy xodimi Sergey Yurenyev bilan do'st bo'lgan. Va shu yerda kitob yozishga qaror qiladi. U Ibodulla Narzullayev xonadonida ham 10 kuncha yashaydi. Moskvaga qaytib, Konstantin Simonov xayrli ishni qilishga erishadi. Shu kishini tavsiyanomasi bilan otam, bobom, keyin Hamrob Ibrohimova Vapkenlik obalik usta. Suratsoz. Shu uchovlari SSR rassomlar uyushmasi a'zoligiga qabul qilinadi. Endi ustaxona yo'q. Bular o'sha SSR rassomlar uyushmasini tavsiyanomasi bilan Moskvada, xo'sh, Rigada, Toshkentda, Samarqandga borib, qayerda zavod yo fabrika yo ustaxona bo'lsa, o'sha yerda faoliyatlarni davom ettirib kelganlar. Shu bilan Rizvon kulolchilikni saqlab qolganlar. Bu narsa Xudoga shukr bizaga mana shu sabab tufayli o'tdi. Hozir men farzandlarim, nabiralarim Xudoga shukr shu sohada ishlayapti. 8-chi avlod hozir davom ettiribdi. Ulardan ham umidim juda katta, Xudo xolisi. Ibodulla Narzullayevning ishlari Gruziya, Germaniya, Shvetsariya, Mongoliya, AQSh, Yaponiya davlatlaridagi ko'rgazmalarda yuksak baholanadi. Bugun esa ularning ishlarini farzandlari Alisher va Abdulla davom ettirishmoqda. O'zbekistonda qadimdan har vohaning hunarmandchilik markazlari vujudga kelib shakllangan. Ishlab chiqarish uslubi bo'yicha kulolchilik ikkita asosiy turlarga bo'lingan: sirlangan va sirlanmagan. Sirlanmagan kulolchilik qadim tarixga ega. 8-chi asr oxiri, 9-chi asr boshida Movarounnahr shaharlarida sirlangan kulollik keng tarqalgan. 9-chi, 18-chi asrlarda ushbu uslub badiiy komillikka va yuqori texnologik sifatga ega bo'ldi. Bir joyga o'zingiz borsangiz, betaklif bega. Hech kim kerak emas siz. Xudoga shukr, men shu takliflar bilan men Yaponiyada, bir necha marta Fransiyada, Germaniyada, Amerikada, Lyuksemburg, bir necha davlatlarda bo'ldim. Albatta, u yerda festivallar bo'ldi, konkurslar e'lon qilishdi. Bir necha xalqaro konkurslar g'olibiman. Qayerga borsam, agar o'zim bilan bir 5-10 ta ish olib borardim, hech bir kulolchilik maktabi bir-biriga o'xshamaydi. U yerdan albatta bir narsa o'rganasiz. Keling, shakl, keling, naqsh, keling, rangi bor. Chunki kulolchilikda uslublar ko'p, ishlatilgan ranglar ko'p, shakllar cheksiz. O'z navbatda mendan ham nimandir so'rab o'rganishadi. Yaponiyada bo'lganimda u yerga meni 6 oyga taklif qilishdi. Kulollar instituti bor u yerda. O'sha yerga taklif qilishdi, keyin aytishdi, bir domla kelib men charxga o'tirgandan keyin men senga shogird tushsam maylimi? Mendan yoshi 20 yosh katta. Men aytdim, bajonda nima yo'q, ma'lumot yo'q. Men dedi, shakl yasashga qiynalaman. Bir 15 kuncha birgalashib ishladik shu bilan.
Lekin o'zimga bir 28 yoshli yosh yigitchani usta naqsh ustasi Morisan bir kichkinagina ajoyib yigitcha menga ham dastyorlik qildi, ham ustalik qildi. Naqshlari juda murakkab. O'rganadigan narsa ko'p. Har bir maktabda o'zini bir yo'nalishi, o'zini uslubi, o'zini naqshlari, o'zini shakllari bor. Albatta men u yerdan ancha narsa o'rgandim, menda o'rganishdi. Bugungi kunda mamlakatimizda qadimdan shakllanib kelayotgan kulolchilik an'analarini asrab-avaylash, tiklash va rivojlantirish, xalqaro darajada keng targ'ib qilish, kulolchilik mahsulotlarini ishlab chiqarishni kengaytirish va uni eksportini oshirish, usta kulol hunarmandlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ustoz-shogird maktablari faoliyatini takomillashtirish maqsadida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu quvonarli albatta. Kulol bir necha davlatlarda shogirdlari bor. Uning ishi davom ettirilayotganidan, G'ijduvon kulolchilik maktabining davriga endi dunyo bo'ylab yoyilganidan xursand. O'zbekiston Respublikasi prezidentining kulolchilikni jadal rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori milliy qadriyat sifatida rivojlanib kelayotgan kulolchilik an'analarini asrab-avaylash, xalqaro miqyosdagi nufuzini oshirish, har oila, jamoa, idora va tashkilotlarda uni keng targ'ib etish, xalq ustalarini jalb etish orqali sifatli kulolchilik mahsulotlarini ichki va tashqi bozorga chiqarish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish imkonini berdi. Qarorga asosan kulollarga yer maydonlari, binolar ajratish, ularni asbob-uskunalar bilan ta'minlash, hududlarga kulolchilikka ixtisoslashgan markazlar, galereyalar tashkil etishni, kulolchilik mahsulotlari ishlab chiqarishni kengaytirish imkonini berdi. Qarordan oldin uning loyihasi puxta ishlab chiqildi. Unga kulollar ham jalb etildi. Anchayin taklifa berdik, shunday bir og'ir vaziyatda, pandemiya davrida. Men aytdim, biz ishlarimizni xaridini yo'lga qo'yish kerak. Bu taklifni yurtdoshimiz tashabbuslar bilan har bir xonadonda, har bir idorada, har bir nimada O'zbekiston soqoli bo'lishi kerak degan bo'limni ham kiritdilar. Bu odamni juda bir xursand qiladigan tomoni. Bu tashabbus, bu g'oya juda ham bir yurtdoshimizning bir ajoyib fikrlari odamni xursand qiladigan. Nega ish to'xtamaslik kerak? Ro'zg'or bor, bola chaqa nevara. Avra degandek. Mamlakatimizda milliy hunarmandlikning barcha turlarini asrab-avaylash, uni rivojlantirish yo'lidagi ezgu harakatlar eng murakkab sharoitda ham usta va hunarmandlar faoliyatini saqlab qolish imkonini berdi. Bu jihatlar milliy hunarmandlikning barcha yo'nalishlari kabi kulolchilik sohasida ham o'z natijasini ko'rsatmoqda. Dunyo kulolchiligida O'zbekiston keramika san'ati g'oyat o'ziga xos va betakror o'ringa ega desak, yanglishmaymiz. Fikrimizcha, bu betakrorlik qo'lgul ustalarimizning kulolchilikni yuksak san'at darajasiga olib chiqa bilganida namoyon bo'ladi. Qo'l mehnati bilan yaratilgan buyumlarga butun dunyoda qiziqish juda yuqori. Maktabga bugungacha Fransiya, Rossiya, Yaponiya, yana ko'plab mamlakatlardan sohaga qiziquvchilar kelib tajriba almashgan. Joylarda ana shunday ustaxonalar tashkil etish yo'llari ko'rib chiqildi. Mahorat darslari o'tkazildi. Bugungi kunda Buxoro viloyatida 4000dan oshiq hunarmandlar mavjud bo'lib, bu yildan yilga soni ko'payib boryapti. Hozirgi kunda yoshlar daftariga kiritilgan barcha yoshdagilar ustoz-shogird maktablariga o'qitilyapti hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha. Bundan yoshlar ham mamnun. Hozirgi kunda hunarmand uyushmasi tomonidan imtiyozli kreditlar berishga hunarmandlarga ko'maklashyapti hunarmand uyushmasi. O'tgan yil 18 oyga berilayotgandi, bu yil esa prezidentimizning 50-33 sonli qarorlariga asosan
3 oy müddetke verildi. Bu yana da hunarmandlarını yaxşı işləşke imkoniyat tuğuldu deyip öyleyim. 8 tane şagirdim var. Hazır şundan 5 tane. Öz ustaxanası var, öz rözarını, öz tebratıp, kerek bugün de bir gelişemiz. Zabaramız kerek bugün de ula kelip bizge yardımlaşadı. Bu bana behat kursantılar yiyen bir narsa. Shunday qilib, sopol idishlarda asrlar davomida yo'qolmaydigan ranglar jilolanadi. Biz kulollar yasagan ko'zalar asrlar davomida xalq sog'ligini tiklashga, ko'zni qamashtirishiga, davrig'i yana cheksiz 100 yillar dunyoda doston bo'lishiga tilakdoshmiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin, usta kulollar. Fırsatımız so'ngida shuni ta'kidlab o'tamizki, O'zbekistonda amaliy san'at turlari juda xilma-xil va rang-barang bo'lib, butun dunyo xalqlarini lol qoldirishga qodir sanaladi. Qadimdan mashhur amaliy san'atimiz mamlakatimiz davrig'ini dunyoga taratadi. Yurtimizga tashrif buyurgan har bir sayyoh borki, esselik uchun san'atimiz namunalaridan albatta o'z yurtiga olib ketib, mahsulotimizni dunyo bo'ylab kezishiga hissa qo'shadi. Bu qadriyatlar beshigi ko'rsatuvi edi. Görüşkünce.